Yaqinlarim, assalomu alaykum. Qaranglar, Uglovoyda 1.8 to'rt xona plus oshxonasi bilan oldida mashina kirib chiqishi uchun pultli, rolikli darvozali, отдельно kalitga bir chekkadan ko'rsataman. Bu qayerda ekan desanglar, Toshkent shahar Bektemir tumani Majnuntol mahallasi bo'ladi. Katta ko'chagacha bir 200 metr, qormayli 200 metr yo'l yoqasida kollej bor. Sivas kolleji bor. Yaqin hokimiyat, kadastr ko'cha, hamma yoq yaqin joy. Shu xonadon 3 ta tushgan. Bu 3-inchisi. Ular ham sotilib bo'lgan. Qo'shni bor. Kiraverishinglarda bo'rilar ham bor ekan. Qaranglar, oq bo'ri ekan. Shu xonadonimiz savdoga qo'yilyapti. Endi o'zligi shunaqa yo'l yoqasidaligi uchun kabobdan shug'ullanishar ekan. Shu reklamasi bu. Mashina sig'adi, bruschatkala qilingan, sanuzel xona отдельно, kladovka отдельно, yevro remont. Men narxini aytaman. Sizlar ko'targan narxini aytinglar, taklifinglarni beringlar. Bemalol taklifinglarni beringlar. Shunday yo'lli yoqasida bu bizneslar ham qilsa bo'ladigan joy ekan, do'kon ochib qo'yib. Bismillahirrohmanirrohim. Majnuntol mahallasi pishgan g'ishtlardan qurilgan. Bu oshxonasi hozir ko'rsatamiz. Shunda kirganda chap qo'lda 6 metrga 4 metrli mehmonxona, yevro remont, konditsioner, hammasi zo'r. Eshik romlari mana Yelizaveta ranglaridan qo'yilgan plastik podokonnliklarimdan. Shaxsan sizga ham eshik rom kerak bo'lsa, O'zbegim uylariga tegishli sexlarimiz bor. Realni, yolg'onsiz vaqtida qo'yib berishadi. Tepada nomerlarga aloqaga chiqsangiz, ro'para qilib yuboramiz. Buni ham eshiklarining zo'ri qo'yilgan ekan. 3 ta yotoqxona, bitta oshxona, bitta mehmonxona, 3 ta yotoqxona. Bu ham 6 metrga 380. Bu yoqdan mana eshigi ham bor, nariyoqqa hovliga chiqadigan. Qani bir ko'ringlarchi. Nima ekan bu deydi? Mana havo almashtirishga tashqariga chiqadigan ekan. Zo'r. Bismillahirrohmanirrohim. Kelinglar, gaplashinglar, startoviy narxi 80 ming. O'tib beraman deyaptilar. Yotoqxona bolalar uchun 3 ga 3. 3 ga 3,5, balki sal adashgandirman. To'g'rida mana общий sanuzel xonamiz. Tashqarida ham bor, ichkarida ham bor. Bu yoqda lamchi kuyib qolgan ekan, bu ham 4 metrga 3 metrli bolalar uchun yotoqxona. Bu yoqda mana havo almashish uchun romi ham bor. Toshkent shahar, Bektemir tumani, Majnuntol mahallasi. Shunday yo'l yoqasida 1.8 sotiylik joyi, startoviy narxi 80 ming. Kami bor. Kelib gaplashinglar. Hozir oshxonani ham ko'rsatamiz. Keling, operator mana oshxonamiz. Men mebellarimdan qolar ekan. 4 metrga 3 metrli oshxona, tashqariga qaragan romlarimdan kelib gaplashinglar. Pastda egasining nomeri. Shaxsan siz ham uy-joy sotmoqchi bo'lsangiz, tepada nomerlarimiz. O'zingiz ehtiyot qilib uy-joy qidirganlarga shu videolarni tarqatib qo'yinglar. Sababchi bo'lib qolsak, kimdir uy-joyli bo'lishiga savob bo'ladi. Ketdik biz. Sog' bo'linglar.